Bojxona qo'mitasi tomonidan Mirzo Ulug'bek tumanidagi Muruvvat uyining 3 qavatli binosi qayta ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Hozir shu haqida. Poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan nogironligi bo'lgan erkaklar Muruvvat internat uyining to'liq rekonstruksiya qilingan 3 qavatli binosi foydalanishga topshirildi. Ushbu Muruvvat uyida ham bojxona organlari tomonidan olib borilgan o'rganishlar davomida muassasa bloklaridan biri butunlay ta'mirtalab holatda ekanligi, kommunikatsiya tarmoqlarining eskirgani, bino va yo'laklarning noqulay joylashuvi aniqlangan edi. Qisqa muddatlarda ushbu blok mukammal ta'mirlandi. Yangi zamonaviy lift o'rnatildi. Elektr va ichimlik suvi ta'minoti infratuzilmasi qayta bunyod etildi. Atrof obodonlashtirilib, quyosh panellari asosida yoritish tizimi zamonaviy holga keltirildi. Shuningdek, 38 turdagi mebel, maishiy texnika buyumlari, funksional kravatlar va boshqa zaruriy anjomlar bilan ta'minlandi. Bojxonachilar tashabbusi bilan muassasaga 10 dona zamonaviy tikuv mashinalari taqdim etildi. Endilikda ushbu mo'jaz tikuv sexi muassasada istiqomat qiluvchi shaxslarning ehtiyoji uchun xizmat qiladi. Tashkil etilgan tantanali ochilish marosimida Bojxona qo'mitasining Toshkent shahar bojxona boshqarmasi rahbariyati, ijtimoiy himoya milliy agentligi xodimlari, Muruvvat uyida istiqomat qilayotgan vasiylikka olingan shaxslar va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Yurtboshimiz tomonidan berilgan topshiriq vazifalarini ijrosini ta'minlash borasida Davlat bojxona qo'mitasi mana shu binoni barcha qurilish inshoot ishlariga boshidan turib tasallarimizga sharoit yaratish maqsadida qo'mita tomonidan juda katta e'tibor qaratildi va qisqa muddatda bu binoni qurilish ta'mirlashlari amalga oshirildi. Mana shu binoda hayotiga, yashashiga qandaydir bir o'zimizni hissamizni qo'shishimiz maqsadimiz edi. Men o'ylaymanki, biz o'zimizni maqsadimizga erishdik. Bojxona qo'mitasi boshchiligida mana mashi 60 o'ringa mo'ljallangan bino ta'mirlandi va zamonaviy jihozlar bilan ta'minlandi. Bugungi kunda mana ochilish marosimi tadbiri bo'yapti. Daholisi ko'chib shinam mashi zamonaviy bino xonalarida nogironlik bo'lgan shaxslarimizni vasiylikka olingan bolalarimizni istiqomat qilib duo qilib yashaymiz xudo xolisi. Tantanali tadbir doirasida muassasada vasiylikka olingan shaxslar o'rtasida tashkil qilingan sport musobaqalarining g'oliblari esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Tadbir ijodkorlarning konsert dasturlariga ulanib ketdi.